ayollarni, o'zbek ayollari, sharq ayollarini og'rig'ini, dardini bilgan holatda ularga qisman bo'lsa ham yengillik, yorug'lik yetkazish maqsadida mana shu O'zbekiston bo'ylab tur qildik va birinchi nuqtamiz, birinchi lokatsiyamiz bu Farg'ona. 7-sentyabr kuni Farg'onada bo'lamiz. Albatta tashrif buyuring, chunki men sizlarga aql o'rgatmayman. Juda ham yaxshi bilasiz qanaqa ayol bo'lish kerakligini. Men sizlarga holatni yetkazishga harakat qilaman. Yumshoqlikni, huzur halovatni, ishonchni qanday qilib topshirish mumkinligini, qanday qilib shunchaki qabul qilish mumkinligini mana shu narsani tushuntirmoqchiman. Mana shu holatni yetkazishga harakat qilaman. Bilasizmi? Qo'qonimni go'zal lediylari Nargiz Sattarova Farg'onaga boradilar, lekin biz vodiyni nomidan bo'lib o'sha yerda chiroyli holatda kutib olamiz. Birgalikda mani ko'rishadi biznes ledilar. Sizlarga ilindim bu ayolni ilmini, chunki o'zim o'qiyapman, hali hech kimga aytmadim. Qizlar zo'r natijalar olyapman, shuning uchun xotirjamman, o'zimni tinglayapman, eshityapman, nima xohlab turganimni his qilyapman. Shuning uchun ham sizlarga ilinyapman. Bilaman, rosa ko'p pul topasizlar, rosa ko'p joylar ochgansizlar, zo'r ishlar qilasizlar. Lekin halovat, xotirjam, nima xohlab turganimiz, hozir nima xohlayapman. Buni aynan Nargiz Sattarova bilan osongina bilib olamiz, o'zimiz eshitishni o'rganamiz. Va pullarni ham chiroyli tartibda, darajada hammasini chiroyli qilib to'g'rilashni ham aynan shu seminarda o'rganamiz, to'g'rimi? Albatta. Zamonaviy sharq ayoli bu nafaqat boy, badavlat, ishbilarmon, muvaffaqiyatli, o'ziga ishongan ayol, lekin shu bilan birgalikda go'zalligini, nafosatini yo'qotmagan ayol. Shu bilan birgalikda seva oladigan ayol, sevikli bo'la oladigan ayol. Va mana shu ichidagi muhabbatini, yuragini, qalbini, nurini atrofdagilarga bera oladigan ayol. Mana shu narsani unutmasligimiz kerak va shu narsani o'zimizda saqlab qolishimiz kerak. Yana bitta narsa qo'shimcha qilaman. Qo'qonli ledilarimga, Qo'qondan boradigan mani promokod qiling. Muslima mani nomimdan, mani aytib keladigan ayollarga chegirma qilib berishadi qizlar. Albatta. Bo'pti, kelishdik. Rahmat. Rahmat qo'llab-quvvatlaganingizga. Hammani kutamiz. Arzimaydi. Zo'r uchrashuv bo'ladi bu. Xudo xolasa inshaalloh. Hozirdan joyingizni band qiling, chunki men o'ylayman, joy yetmay qolsa keyin xafagarchilik bo'lib qolmasin. Men ham yordam bera olmayman. Albatta. Chunki 14 yildan beri shu sohada bo'lsam, birinchi marta O'zbekiston bo'ylab tur qilyapman va sizlarga tayyorlab qo'ygan juda ham ko'p yangiliklarim bor. Qizlar, sizlarga ilindim. Borib o'sha yerda turib o'sha energiyani his qilmasak bo'lmaydi. Boshqacha energiya bo'ladi inshaalloh. Sog' bo'ling.